asosan Facebook ijtimoiy tarmog'ida faoliyat yurituvchi, o'z sahifalarida xalqimiz muammolarini yoritib boradigan blogger Ravshan Berdiyevda hech qanday ruhiy kasalliklar aniqlanmagan bo'lsa-da, uni kecha aynan quyidagi videodan keyin ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizilgan ma'lum qilinmoqda. Mana problema qilaman, nima gapingiz bu, ayting. Yo, mana ishtonman sizni. Uyim bor, xudoga shukr. Yo, nima murojaatingiz bu, ayting. Yo, aytavering, men bu yerga turibman. Keling o'zingiz, marhamat, nima bosib olib ketaman deyapsizmi? Ha, ayting, nima gapingiz bu? Yo, ayting mana, nima gapingiz bor? Men bega ish qildiribman. Hammaning xabari bor. Ijtimoiy tarmoqqa ham qo'yganman. Mana hozir ham promoy ketib. Nima gapingiz bor, aka? Arza kelgan. O'sha bo'yicha $100 kelgan. Xo'p, men o'taman shuni. Telefonim bor, to'g'rimi? Yaxshimiz, telefoningiz tushunmadi-da, shuncha aytdim. Boraman. Gapingiz bo'lsa ayting. Boraylik ularga. Hozir. Nima, hozir surishdimi? A, bega traktor kelyapti. Ha, bo'ldi, qaytib keladi hozir 10 minutga. Men boraman deyapman sizga. İkimiz boramız kelamiz. Mana traktor ham keldi, men sizga yolg'on aytayotganim yo'q. Mana mashinaga. Yo, siz boshqalarda arzasini qabul qilasizlar, o'g'riliklarni nima deydi? To'g'ri ma'noda bir men tergovga topshirdim, meni tergovga chaqirgan yo'q. Men hech qanday atkaz qilayotganim yo'q. Mana texnika keldi, men ijtimoiy tarmoqqa aytib o'tganman. Nechta minutga bo'ladi texnika? Mana shu yerda qildirib ko'mdirgandan keyin boraman. Hech qanday sizga e'tiroz bildirganim yo'q. Nima bu? Mana bu yerda ko'mdiryapman. Aha. Ha. Ish qildiryapman. Sizga hech qanaqa qarshilik ko'rsatganim yo'q. Uyim bor, telefonim bor. Nima shunchalik zudlik bilan bajarish kerak bu narsalarni? Yana 3 kishi ulab kelish kerakmi? Ha, kelish. Nima bu bosim bo'libdimi menga nisbatan? Bosim bo'ladi. Qanaqa arza tushgan sizga? Yuring, mashinamizga tanishtiraman arzani. Yo, rahmat, lekin men hozir ish qildiryapman deyapman. Tushunyapsizmi? Men bekorchilikdan qilayotganim yo'q bu ishlarni. Obod bo'lsin shahrimiz deyapman. Mana biz boramiz, kelamiz aka. Yur, bo'lmasa o'zingiz boring. Bag'a qilaveradi. Ha, boraman aka, qilavermaydi. Xohlasangiz asqarga telefon qilingda so'ray. Mana shu yerda ko'mdirib o'zing bu yerda. Uka, haydavering. Mana bag'dan oling. Yurga hech qanday risovka cho'yon yo sizni ijtimoiy tarmoqqa. Sizni o'zi shu qilayotgan sizni agar mani ustimdan arza tushgan bo'lsa, ukajon, siz menga povestka jo'natishingiz kerak avvalisi. Bunday 3 kishilab kelib, bu yerga bosim o'tkazishganday qilmaslik kerak. Ha, kimdan arza tushgan? Ayting, kimdan arza tushgan? Yo, rahmat. Rahmat, sizni haqorat qildimmi yo bosim o'tkazdim? Yo, rahmat. Kimdan arza tushgan, ayting? Kimdan? Borsangiz, arzani ko'rasiz aka. Ay, mana shuncha nima qilyapti ekansiz? Siz ham o'ynab yurgan joyingiz. Ha, bu turizmni sohasini vakillarini bezovta qilib nima qilasiz? O'sha kun tushuntirish xati bermadingizki? A, tushuntirish xati bermagan bo'lsa, olavering. Ma'lumotlarga qaraganda uni Qashqadaryo viloyatida joylashgan ruhiy kasalliklar shifoxonasiga majburlab olib ketishgan. Blogger Ravshan Berdiyev o'zining Facebook ijtimoiy tarmog'ida asosan Shahrisabz shahar muammolarini yoritib borgan. U esa shifoxonadan xalqimizga qarata video murojaat yo'llagan. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Assalomu alaykum aziz futbol do'stlar. Men hozir Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanining jinnixonasiga tushgan. Profilaktika inspektorini aytishi bo'yicha viloyat hokimiga Shahrisabz prokuroriga buyurgan ekan. Shahrisabz prokurori meni buyurdi deyapti, lekin bu yerda hamma narsani boyagi ijtimoiy tarmoqda noqonuniy qurilishlar, maktabdagi o'g'riliklar, bu profilaktika inspektori Bunyodkor mahallasiniki Turdiyev Jamshidni xatti harakati o'sha maktabdagi o'g'riliklarni ushlashda o'zi ham ishtirok etgan, lekin mana shu narsani tergovga topshirdim, o'zidan soqit qilmoqchi. Men unga aytamanda, ey kapitan, profilaktika inspektori Jamshid Turdiyev, o'sha narsalarni ko'zingiz bilan ko'rib turuvdingiz, nimaga siz qarshi chiqmayapsiz? O'g'irlik bo'lgan deb desam, men nima bilay deb yelkasini qisadi. Manfaatdor bo'lsa kerakda, nimaga menga o'xshagan fuqaro ko'zi bilan ko'rib, ichki ishlar chaqirib o'sha yerda, undan tashqari ham ichki ishlar xodimlari bo'lgan, hamma narsani yoshirib kelmoqchi. Undan ham tashqari yana aytaman,
Bu profilaktika inspektori qayerda qog'ozlarni olib kelayotgan ekan, men aytganchalik o'zim gapimga, o'zimni xatti-harakatimga javob bermaydigan ekanman. Nimaga doktorlar bilan kelmadi? Nimaga oila a'zolarimni xabardor qilmadi? Даже мен билмай қолимман, шу телефонни қолимдан тортиб олган вақти, ўша вақти ўчган прямой эфир кистамга қолимни бурикамдан ушлаб келатди, ўша туризм соҳасининг командири мен, у киши олдин гейда ишлаган. Кистамдан 470 000 пулли ҳам чиқариб олган. Битта телефонни қолимдан олган бўлса, иккинчисини ўзим бердим, уни орқасида 500 доллар пулим бўлган. Россияга кетаман деб акамдан олгандим. Булар нима? Ўғри bilmadim, o'g'irlaymi, ne qilmaydi, non soplik qilmaydi. Shifoxonaga ham olib kelishdi, kistenda nima bor, nima bor deb emaillar bilan kirdim, kiryapman. O'tganda ham mana shu shahar prokurori Qurramov Ravshanboy kelgandan beri bu bilan ikkinchi marta jinnixonaga kiraman. O'tganda ham Akram Sulaymonov ham xabarsiz qolgan. Bu Ravshan Qurramovda ham manfaatdorligi o'sha stadiondagi maktab stadioni qurilishdagi kamchiliklarni ko'rsatganman. Bu qurilishda ham sizdan boshqa qiladi dedi bu profilaktika inspektori Jamshid Turdiyev o'sha domdan dom sotib olgan. O'shani chiqindi axlatlarini ko'rmaydimi? Chiqindixona aylanib ketgandi. Yo, hokimni matbuot kotibi o'sha yerda turadi. Bularni qo'poroq qilayotgan orqasini ko'tarib tashlagani uchun hozir og'a mana shu narsalarni ochib hammasini yopmoqchida. Mana shu fursatdan foydalanib adolatli kelmaganda. Hozir og'a, bo'ldi shuna. Kelib ketdi. Yo'q, bechetik bor bo'ladi, ayol kishi. Ha, bo'ldi. Shuning uchun mana endi birinchi so'ngchi kelib to'g'ri ma'noda aytib ketibdi. Bu yerda ham bunday ayniqsa menga o'xshagan yozuvchi, haqiqatni gapiruvchilarni kimlagadir gap tegmasin deb bechora aytib ketibdi. Bularni ham to'g'ri qabul qilsa bo'ladi. Lekin shifoxonada asossiz ushlanib turibman. Chunki ijtimoiy tarmoqda qo'ygan narsam, u temir yo'l bo'lam, boshqa bo'ladim, hammasi asosiy qandaydir foizi o'sha ijobiy yechilgan, qolgani turibdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana eshitib turgan bo'lsangizlar, endi bularni ham to'g'ri tushunish kerak, bular gap degani. Doimo sog' bo'lingizlar. Sizlarga hurmat bilan Qashqadaryo viloyati Kitob tumanining jinnixonasidan Ravshan Berdiyev, doimo sog' bo'lingizlar. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati rahbari Shohruh G'iyosov ushbu holat bo'yicha izoh berishini so'raymiz.